Qancha ekan bular aka? To'rttayi bitta, mana 90 to'rtta. No, narx qancha ekan narx? 120. 120. Rama qancha ekan? 200 ming. Bu xo'rozlar qanchadan ekan? 150 ming. Bunisi-chi? 120. Quli quli qancha ekan? Quli quli. 350. Ko'zini qarang. Meni ko'zimga o'xshab. Qancha ekan bular? 6 ming. 80 ming. Dona 80 ming. Telefon Yo'q, 300ga bo'lsa berib yuboramiz deyapman. 400 deyapman. Qancha ekan bular? 150 170. 150 170. Bunaqa deyapti. Uqmoqchi. Xo'rozi 170, makoni 150 mikan? Bunaqa deyapti. Bola mo'ladi o'tingda bo'yab. Nima farqi bor? Ertalab kelgansiz, olmaysizmi? Ertalab kelgansiz, o'sha xo'roz oldin kelgansiz. Bular necha oylik bular? Burunlilar. Mana xo'rozni ham mana katta bo'lsa, ikkovini ham bir pul sotaman. Mana mana oxirgi ko'tarib ko'ring. Bu oq tovuqlaringiz qanchadan xola? Oq tovuq 25 ming. 20 ming. Bular 20 ming. Tug'ib ham qo'yibdi-yu, ha? Tug'ib ham. E, malades, tug'ib ham qo'yibdi. Dakang xo'roz qancha ekan? Dakang xo'roz 150 mingmi? Nima farqi bor? Bu qizillari qancha ekan? Mana bular 35 ming, bular 25 ming. Bular 35 ming. Bular 25. Yaxshi. Bu rangdorlar o'zlaring bo'yaganmisizlar? Qancha ekan bu rangdor jo'jalari? 4 mingdan. Bu rangsizlari qancha ekan? So'ralaymi? Bular 3 ming, bular 4 ming. O'rdaklar qancha ekan? Aka o'rdak qancha o'rdagingiz? O'rdaklar 18 ming. Nechi kilo ekan bu? Bedanalar qancha ekan bedanalar? 5 ming 10 ming. Bunisi 10 ming, bunisi 5 ming. Donasi 25 ming bular. Nimaga pati bori arzon? 12 ming. Bular 12 ming. Anjanichka qora shahzoda. Monolari nima arzon? Bunisi xo'razi. Xo'roz arzon bo'ladimi? Xo'razi. Bu makyoni tuxumda bular. Ha. Indiska. Mana onasi pastda. Bolani tepaga qo'yib qo'ydim. O'rdaklar qancha ekan opa? 110 mingdan indiskalar. 110 mingdan. Dakang xo'rozlar qancha ekan? 150 ming. Makyoni qancha? Ko'jalar qancha ekan bular? Ular 50 mingdan sotilishi. Ko'jalar 50 ming. O, quyon u. Quyon qancha ekan aka? 60 ming. 60 mingdan. Qancha ekan buni narxi? 1 million. Burunlilar qancha ekan? 27 qorinor odamni berib turadi. Ko'jalar qancha ekan? 27 ming. 27 mingdanmi? Ha, bir litr bir dona aka. Aka bu jo'jalaringiz qancha ekan burunlilar? O aka. Qancha ekan? 25 ming. 25 mingdan arzonroq qilmaysizmi buni 25 dan? Yo'q, o'zi aytdi 25 ni sotyapti. Men Arzonroq qilaymi? 4 ta olaylik. Qo'ygani bizga tovar. Boqdiq. 25 dan bo'lsa beradi. Kamiga Qanchadan? foyda qilmaydi. 25 ekan. Sal arzonroq qiling, olamiz. O'zi 25 ta terib olganman ertalabda. 100 tacha. Bering bo'lmasa 25 dan 4 ta. Chiroyli chiroylisidan xo'roz xo'rozdan tering 4 ta. Hammasi xo'roz. O Mahmud aka olmadi. Tuyaga tushib ketyapti. 100 ming bo'ladimi buni?